Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Ronaldo Premier Ligadagi gollari borasida Sulsherga yetib oldi. Manchester United hujumchisi Cristiano Ronaldo APLning 16-chi turida Norwichga qarshi o'yinda yagona gol muallifi bo'ldi. Portugaliyalik futbolchi APLdagi 91-chi golini urdi va Ole Gunnar Sulsherni ortda qoldirdi. Sulsher 1996-yildan 2007-yilgacha Manchester Unitedda o'ynagan. Norvegiyalik futbolchi 2018-yilning dekabrdan 2021-yilning noyabrigacha Qizilbislar bosh murabbiyi sifatida ishlagan. Shundan so'ng Ralf Rangnick jamoani qabul qilib olgandi. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, $100 bonusga ega bo'ling. Real futbol sizga omad tilaydi. Argentinalik yulduz Parijda qoladigan bo'ldi. Paris Saint-Germain va Angel Di Maria o'rtasidagi hamkorlik davom ettirishi kutilmoqda. Klub va futbolchi o'zaro yangi kelishuvni yana 2 yilga uzaytirish bo'yicha kelishuvga erishdi. Ular o'rtasidagi amaldagi shartnoma 2022-yilning yozida yakuniga yetadi. Joriy mavsumda Angel barcha turnirlarda 14 bor maydonga tushdi va 3ta gol urdi. Shuningdek, futbolchi sheriklari tomonidan kiritilgan 4ta golga assistent qilgan. Xavi mag'lubiyatni odatiy hol sifatida qabul qilmasligimiz kerak. Barselona bosh murabbiyi Xavi jamoa psixologiyasi haqida gapirdi. Biz umumiy strukturani qayta ishga tushirishimiz kerak. Birinchidan, jamoani ruhlantirish talab etiladi. Mag'lubiyatni odatiy hol sifatida qabul qilmasligimiz kerak. Futbolchilardan ko'proq fidoilik va professionallik talab etiladi. O'tish sikli tugadi va Barselona uchun yangi davr boshlanmoqda. Barcha futbolchilar buni his qilishlari zarur. Hozir klub tarixidagi eng yaxshi lahzalar emas, lekin sabrli bo'lish kerak. Barselonaning o'z o'rniga qaytish uchun barcha birdek harakat qilmoqda, deydi Xavi. Ronaldo Norwich ustidan qozonilgan g'alabadan so'ng nimalar dedi? Manchester United shanba oqshomida Norwich ustidan g'alaba qozondi. Yagona gol Cristiano Ronaldo tomonidan penaltidan kiritildi. O'yindan so'ng portugaliyalik o'zining Instagram sahifasida uchrashuv haqida fikr bildirdi. To'g'ri yo'nalishdagi yana bir qadam, biz nima istayotganimizni va bunga erishish uchun nima qilishimiz kerakligini bilamiz. Hamma narsa o'zimizga bog'liq. Yaxshi yigitlar oldingi iblislar, deb yozdi Ronaldo. Manchester United navbatdagi o'yinini 14-dekabr seshanba kuni o'tkazadi. Angliya chempionatining 17-chi turida Ralf Rangnick shogirdlari Brentford mehmoni bo'ladi. Icardining agenti Juventus rahbariyati bilan uchrashdi. PSG hujumchisi Mauro Icardining rafiqasi va agenti Wanda Nara shu hafta Juventus prezidenti Andrea Agnelli bilan uchrashdi. Foot Mercato xabariga ko'ra, uchrashuv chog'ida Icardining qishki transferlar onasida ijaraga olish varianti muhokama qilingan. Mauro Icardining PSG'dagi imkoniyatlari cheklangan, chunki parijliklar tarkibida hujum chizig'ida yetarlicha yuqori darajadagi o'yinchilar bor. 2021-2022 mavsumda Icardi Liga 1 va Chempionlar Ligasi o'yinlarida o'rtacha 41 daqiqani maydonda o'tkazdi. Eslatib o'tamiz, argentinalik futbolchi Inter sharafini himoya qilayotgan paytda ham Juventus va Mauro Icardi haqida mish-mishlar tarqalgan edi. Cavani faoliyatini Braziliyada davom ettirishi mumkin. Hujumchi Edinson Cavani faoliyatini Braziliyada davom ettirishi mumkin. Globo Esporte nashri xabariga ko'ra, Urugvaylik forvardga Corinthians klubi qiziqish bildirmoqda. Manbaga ko'ra, Braziliya klubi vakillari allaqachon Cavani'ning akasi va agenti bilan bog'lanishgan. Edinson Cavani'ning Manchester United bilan amaldagi shartnomasi joriy mavsum oxirigacha amal qiladi. Transfer Market portal ekspertlari fevral oyida 35 yoshga to'ladigan Urugvaylik futbolchini 6 million yevroga baholamoqda. 2021-2022 mavsumda Edinson Cavani Manchester United tarkibida 8 o'yin o'tkazib, bitta gol urdi. City Torres borasida Barsaga 2ta shart qo'ydi.
To'g'ri Fisher's nashri xabar berishicha, Manchester City rahbariyati bir qancha muammolarni hal qilsa, Ferran Torresni Barselonaga qo'yib yuborishga tayyor. Shuningdek, Manchester klubi kelishuvga Torresni qayta sotib olish bandini kiritish niyatida ekani xabar qilingan. Demak, shaharliklar istalgan vaqtda yarim himoyachini ma'lum pul evaziga qaytarishi mumkin. Ikkinchi variant shundaki, Manchester City o'yinchining boshqa klubga keyingi sotilganidan foizini oladi. Manba ko'ra, City Barselonaga ushbu variantlardan birini tanlashini aytgan. Eslatamiz, 15-chi turdan so'ng Manchester City 35 ochko bilan Angliya Premier Ligasi turnir jadvalida peshqadamlik qilmoqda. 15-chi turda 23 ochko jamg'argan Barselona Ispaniya La Ligasi turnir jadvalida 7-chi o'rinda bormoqda. Hollandni sotib olmoqchi bo'lgan klub dahshatli summa sarflashga to'g'ri keladi. Marka nashri xabar ko'ra, Dortmundning Borussia klubi hujumchisi Erling Hollandni qo'lga kiritmoqchi bo'lgan yangi klub futbolchining maoshini, agent Mino Raiolaga ajratiladigan pul va futbolchining otasiga berilgan mablag'larni hisobga olgan holda Erling uchun taxminan 400 million euro to'lash kerak. Oldinroq Hollandning agenti Mino Raiola Norvegiyalik bilan shartnoma imzolash uchun 3 asosiy da'vogar nomini ma'lum qilgani haqida xabar berilgandi. Ular Bavariya, Real Madrid, Barcelona yoki Manchester City edi. Joriy mavsumda 21 yoshli hujumchi Borussiya safida barcha turnirlar doirasida 13 ta o'yinda maydonga tushib, 17 ta gol va 3 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Arsenal PSG zaxira futbolchisiga aylanib qolgan yulduzni o'z safiga qo'shib olmoqchi. Paris Saint-Germain'ning Niderlandiyalik yarim himoyachisi Jorginho Wijnaldum faoliyatini Angliyada davom ettirishi mumkin. Angliyaning The Sun nashri ma'lum qilishicha, klublar rahbariyati hozirda PSG'ga futbolchini yanvar oyida ijaraga olish borasida taklif yuborishga tayyorlanmoqda. Avvalroq o'yin amaliyoti kamligidan norozi bo'layotgan Wijnaldum qishki transferlar oynasidayoq fransuz grantini tark etmoqchi ekanligi haqida xabarlar chiqqan edi. Joriy mavsum 31 yoshli yarim himoyachi Fransiya chempionatining 14 ta o'yinida ishtirok etib, bitta gol urdi va yana shuncha golga assistentlikni amalga oshirdi. Men qishda Manchester Uniteddan ketaman. Manchester United hujumchisi Antonio Martial qishki transferlar vaqtida Old Traffordni tark etishga qaror qildi. 2015 yilda Monakodan 36 million funtga olingan futbolchi bir necha yildan beri boshlang'ich tarkibning muhim o'yinchisiga aylana olmadi. Joriy mavsumda 26 yoshli futbolchi Premier Liga va Chempionlar Ligasi doirasida atigi 3 marta boshlang'ich tarkibda maydonga tushdi va 1 marta Everton darvozasini ham ishg'ol qildi. Fransiyalik futbolchining amaldagi shartnomasi 2024 yozgacha davom etadi. Tomonlar o'zaro kelishuv bo'yicha hamkorlikni yana 1 yilga uzaytirish mumkin. Biroq Antonio Martial asosiy tarkibga kira olmayotgani va yetarli darajada o'yin amaliyotiga ega bo'lmayotgani uchun boshqa jamoaga o'tmoqchi. Antonio yanvarda klubdan ketmoqchi, u o'ynashni istaydi. Tez orada klub bilan gaplashib olamiz, deydi futbolchining agenti. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqgan bo'lsa, like bosib unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.